Бездә туган көнегез белән тәбриклим. Уңышларга чыгыгыз, уңышта сау йөргәйсез. Апам белән тиң картаешып, безләрнең кызыгызны күреп йөргәйсез. Дәдә, бүгенге туган көннәрегез белән тәбриклим. 70 яшьләрегез котлы булсын. Шундай яшьләрнең күбен күреп йөрмәк нәсыйп итсен. Апам белән куша карап, менә безләрдән ата-анаңызның камалын күреп йөрү нәсыйп итсен. Яшегезгә яшь кушыла күрсен. Апам белән куша карап. Сезгә бүген тәбриклимен. Аллаһым алдымызда 100 яшьләргә дә чыгып шундай юбилейларны иншалла бутырмак насип итсен. Менә менә белән тиң картайсын, шу үстерә торган фәрзәндләремезнең рәхәтен күреп, туйларында йөрмәгән насип итсен Аллаһым. Алдымызда сау йөрсен. Ата туган көннәрегез белән тәбриклим. Яшьләрегез шундай Ata tuğanımız, Tebriklerim. ata tuğanımız bilan tabriklayman. 100 yoshga chiqqan ota enam bilan teng qartashib, bizlarning aldimizda sog' yuring. Ata tug'an kunlaringiz bilan tabriklayman. Bizga chiqib yurgaysiz, aldimizda sog' yuring birodar. Ata tug'an kuningizz bilan tabriklayman. 100 yoshga chiqqansiz, aldimizda sog' yurgaysiz. Enam bilan teng qartashgaysiz. Ota tabriklayman tug'an kunlaringiz bilan. 100 yoshga chiqib, bizlarning aldimizda sog' yurgaysiz. Shu bizlarning qizlig'imizni ko'rib yurmak nasib etsin. O'zimiz Xudoyim shu 100 yoshlar ko'rgaysiz Xudoyim. Xon bilan baxtli, saodatli aqlangizni qizig'ini ko'rib o'tirmak nasib etsin Xudoyim. Yana shu mashinalar qutlu muborak bo'lsin. Bunday shamol o'tkazsin. Tabriklayman yana bir marta. Akşam bir tuğlakanın orada kelip, "Aka bermakan desem, Mübarek olsun. Kerisi yapmam dedi. Tebrikler, başlarına kutlu olsun. Ha yigitlar bu yoqqa o'tmadinglar. Bu yoqqa. Ya siz o'ting. Hay Allah. Akşam bir tuğlakanın orada pete berer deb seni açsam, şimdi shunday bo'lmaydi axir, men aytdim sana pete. O kelib turib, Bizlar 80ga chiqqan vaqtda Xudoyim tirik kellar degaysiz. Aytgan. Etma. Ziyan yo'q. Ah, Rahmat sizlardan yetilsin Xudoyim. Rabia qanindi. Rabbi opang üstlerimizin yaşasın. Rabia boshqa ro'mol o'rab kelgansiz, chechib bo'ladi. Na. Ah, ana. Tabriklayman, Ro'zim akam bilan teng qartayishib. Rahmat, Hoji momo, hoji bobo bo'lib yurgansizlar. Rahmat sizlardan yetilsin Xudoy hamma Sizlardan 70 yetilgan yoshga Xudoyim. mashina olganga Ova. barisi yetilaver Xudoyim. Bo'ptimi? Hali o'taymi? O'tmay deymen bir. Men kunlarim qutlu muborak bo'laversin. Assalomu alaykum. Juma aka keling. Juma aka o'tavering. Yana ko'rishaversan, ha, ne? Kunlar, yubileylar muborak bo'lsin. Qo'sha qartayib shu xonadonda hamma yaxshi kunlarga, to'ylarga keling Alloh rahmat. Allah, ey молодец, ana. O'lmasa jo'ra, shaqqonmisan, ishlar sog'liqmi? Omon keldingmi? Ha, Xudoga shukr, ey, amallab. Alhamdulillah, Xudoyim shu Allohning bergan yashini mazmunli yashab, shu ne orzu umidlariniz bo'lsa barini yashavergaysiz. Amin. Bilan teng qartayib, shularni qizig'ini ko'rib, aqtiqlarni uylantirgan to'ylarga da yetirsin. Amin. Shulardan chovliq ko'rib o'tirgaysiz. Rahmat. Mashinalar ham qutlu muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Yaxshi kunlarga mingaysiz. Ana rahmat. Aytamiz. Rahmat. 100 yoshni ko'ring, kechamdan. Sizlardan yetilsin Xudoyim. Bola-chaqangizning aqlini to'yini ko'rish nasib etsin hammamizga. Moshlaringiz ham qutlu bo'lsin. Hamisha shunday yaxshi kunlarga keling. Rahmat kelgay Xudoyim. Shu quvonchdan ayirmag'ay. O'tganlar shod bo'lg'ay, to'lakanlardan bari. Xudochilik 1000 yil bo'lar. Ova. Sayr 70 yoshga kiribsiz. Xudoyim 100 ga da kirgaysiz. Amin. Rabia opam bilan birga teng qartayishib, shu xudiyorlarning ham bolalarning to'ylarini ko'rib, shularning o'qib, oliy ma'lumotli bo'lganlarini ham ko'rmak nasib etgay. Aytganim. Hoji momo, hoji bobo bo'lib yurgaysiz. Amin. Bu yil Cobalt mingan ekansiz, 80 ga chiqqan vaqtda trekkerlar mingaysiz. Aytganim Va kelgay. uzoq yashagaysiz. Amin. Aytganim. Quvvatini bergay. Elimiz omon, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lib, shu xonadonda hamma yaxshi kunlarda o'tirmoq nasib qilsin. Ro'zimboy aka yubileylar muborak bo'lsin. Mashinalar muborak bo'lsin. Qo'shalab bayram, qo'shalab quvonch, hamma hamrohimiz bo'lsin. Quvonchdan ayirmasin. Hadi böyle ol. Omon sog'. Ana bu. Ukasini men bilmayman. Bilmay. Anam sağ Balalar sağ olun. Geleceğim yaxşımı? Ulu kiçisenmesin ki. Yaxşımsan, yaxşı yurtsaman. Allah'ın sağma, sen yaxşımsan. Bu sen taslarım. Yani bir yaka var, bir yaka. Rahmat, sizlerden yetersin. Aytqanım kelgan. Sen ata değil. Atam yaxşı görəmək. Atam, Yaxşı günlərə nəsib etsin. Şu Rabia bilan teng yashashib, keyin qartayib bog'alarimiz, qizlarimiz qizini ko'rmay qolamiz. Hamma vaqt xatarimizdan kaminmay, elimizda boshpa beravergay. Sog'chilik, salomatchilikda, indigi yillarda bag'ri butunchilikda Alloh taolo yetiravergay. Tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin, yana bir marta elimda sog' yurgay. Bo'lar ekan. O'z bolasiga yo'l ko'rsatib turar ekan. Duolarim olib qoling, bir kun armon bo'lar ekan. Oh, dada, siz meni qanotimsiz, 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 dada. Hayotda men ishongan odamimsiz, odamimsiz, dada. Yolg'izim, dada. Siz meni qanotimsiz, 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 dada. Men sizdek bo'lgim kelar, sizga o'xshab yurgim kelar, dada. G'amxo'rim, dada. Qo'shib qo'ysin deydi. Yerden bitirdi. Bakıyor, bakıyor. Amele sefere bir yanında. O sefere şansı kollarda kısmak. Olsun bularını. Hemmasini bir, hammaga. Uçuru vereceğim. Ko'proq mi az? Ne kadar büyük? Sinfdoshimiz, do'stimiz Ro'zimboy akamizning 70 yillik yubileyini sinfdoshlar, og'aylar, tug'an tug'ishqonlar, xudolar yig'ilib o'tiribmiz, yig'ilib mana shuni bir quvonchdan sherik bo'lib deb kelgan ekanmiz Ro'zimboy aka. Mana shu 70 yillik yubileyimiz muborak bo'lsin. Mana Roviya bilan bundan keyin yana bir yarim asr umr ko'rib, Xudoyim yovluq, sovluq, dovluqlarni ko'rmak nasib etsin. Bu yerda mana qizlarimiz, bolalarimiz turibdi. Xudoyim sizlarda ham Alloh taolo shunday bir 70 yoshlar, 80, 100 yoshlarga yetiraversin. Mana shu kungi do'stimiz, sinfdoshimiz Ro'zimboy aka juda bir elning oldida yurgan, xalqning xizmatida bo'lgan, qolaversa shunday bir tashkilotchi yigitlardan Ro'zimboy aka shu 40 yillik yubileydan aynan shu yerda o'tkazganmiz-da. Birinchi Ro'zimboy aka boshchilik etib shu boshlab o'tirdi, keyin hammamiz sinfdoshlar 40 yillik yubileyda o'tirib edik. Mana bu yil ham 70 yillikni boshladik, Xudo xolasa sinfdoshlarimiz endi 70 yillikni bizlar ham nishonlasak kerak. Ro'zimboy aka bu shu narsani aytish kerakki, uni hayoti, umri haqida endi aytib o'tmasak bo'lmaydi. Mana bu yerda sinfdoshlarimiz turibdi, qizlarimiz, bolalarimiz. Bizlar 1974-yil maktabni bitirdik. 64-yil birinchi sinfga bordik. Birinchi ustozimiz Aziza opa edi, Abdullayeva. Mana shu bizlarni bir o'g'il qizinday silab, sipalab, shunday bir ayol endi mehribon. 4 yil o'qitib, keyin 68-yilda 60-maktabga borib, ta 74-yilgacha o'qib, 74-yil attestat oldik Ro'zimboy aka bilan. Ro'zimboy aka undan keyin 74-75 yillarda bu kishi hunar texnikumini bitkazib, mana shu kolxozda qurilish brigadasida ishladim. Keyin armiya safida bo'ldi 75, 76 yillarda, 77 yillarda. Keyin kelib yana shu qurilish, kolxoz qurilish brigadasida ishladi. Undan keyin bu kishi ta 70 81. 81 yildan. 80 yildan 98 yilgacha maktabda, shu 13 maktabda bu kishi xo'jalik ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lib ishladi. Undan keyin 27 kolxozimizning yanidagi desatda ishladi 5-6 yil. Undan keyin bu kishi rayonimizning harbiy военный harbiy tashkilot bo'yicha kolxozda hisobot berish bo'limining boshlig'i bo'ldi harbiy. Bunda 16 yil ishladingizmi? 16 yil ishladi. Mana endi keyin bu kishi 17 yil pensiyaga chiqdi. Pensiyaga chiqqan bilan qarab yotmadi. Hozir mana bizlarga bir bank xodimlari kelib pensiya berajak bo'lsa yonida yurib, shu xalqqa xizmat qilib keldim. Xalq uchun xizmat qilgan inson. Alloh Xudoyim bundan keyin kuch quvvat bersin. Alisher Navoiyning bir aytgan so'zi bor. Odamiy ermas odamiy, xalqdan boshqa bo'lsa aning g'ami degan. Haqiqatdan xalqning g'amini yegan odam kam bo'lmaydi. Faqat o'z foydasi o'zini o'ylagan odam u odamiy emas degan. Shuning uchun Ro'zimboy aka bu odamiylikdan ham mana shu hamma tomonlama oldimizda yurgan bir ibrat oladigan inson. Xudoyim yana mana shu Alloh taolo umr berib 50 yil umr berib mana shu Robiya bilan qo'sha qartayib hamma shu qora ko'z oqtiqlarimiz, sovuqlarimiz Xudoyim yaxshi kunlarda o'tirmoq nasib etsin. Endi bu yerda bir narsaki, mana bu yerda sinfdosh qizlarimiz bor, yigitlarimiz bor. Endi navbat kelganda shulardan bir tilaklarini eshitib olsak, men bu yerda qizlarning bari ko'p nozik bo'ladi. Shu qizlarimizdan bir o'zinday bir ko'nglim keng, o'zinday shu so'zlar ham ulqon Safara degan bir qizimiz bor, hoji momo bo'lib keldilar, hoj safarlarga bo'lib borib keldilar. Keyin shuning bir tilagini eshitsak do'stimizga. Qani davra qatnashchilari, mana bugun shu Ro'zimboy sinfdoshimiz shunday yubileylarimizda o'tirgan ekanmiz, 70 yoshlik yubileylarimizda. Xudoyim bu kishiga 80 bilan 80da sakrab, 90da to'qnashib, 100 bilan yuzlashishimizni Allohdan tilayman. Robiya bilan teng yashashib, teng qartayishib, bog'alarimizning, qizlarimizning qizig'ini ko'rgaysiz. Oldimizda sog' salomat bo'lg'aysiz. Hech vaqt injilmag'aysiz. Yurganda yo'lingiz bo'lg'ay, Hizratam yo'ldoshimiz bo'lg'ay. Alloh taolo neni niyat etgan bo'lsangiz, niyatlaringiz Alloh dargohida ijobat bo'lsin. Xudoyim shu mashinalarimiz ham yaxshi kunlarimizga nasib etsin. Shu endi bir Allohdan tilayman, Xudoyim shu bebaydi degan mashinalarga da minib, shetib, sinfdoshlar bilan o'zimizlikda yurib, sizga Alloh taolo muyassar etganini ko'rgaymiz Xudoyim. Baxtli bo'linglar, bog'alaringizning qizig'ini ko'ring. Eldimizda sog' salomat bo'lib, safimizdan xato bo'lmag'aysiz Xudoyim. Bir Allohdan tilagim shu, baxtli bo'linglar. Qizlar bir qator. Assalomu alaykum, davra qatnashchilari. Bugun sinfdoshimiz Ro'zimboyning tug'ilgan kuni ekan. 70 yoshga chiqdi. Xudoyim shu 80, 90, 100 yoshlardan tabriklab o'tirmoq muyassar etsin. Robiya bilan teng qartayib, o'g'il qizlarni aqtiq chovliq yo'llar ko'rmak nasib etsin. Hojlarga borib, hoj bobo, hoj momo bo'lmoqni muyassar qilsin. Xudoyim shu hammamiz yaxshi kun to'y tomoshalarda qatnashaverik, safimiz ko'paysin. Bolalarimiz ham shunday qarim qatnashli mustahkam bo'lsin, xudoga bo'lib ketmak muyassar etsin. Muborak bo'lsin. Tagidan shamol o'tib tursin. Doim sog' bo'l, salomat bo'l. Robiya bilan Xudoyim teng qartayib, rohatini ko'rgaysin. Rahmat, sinfdosh. Tug'ilgan kunda eng quvonchli kunda o'tirar ekan, Xudoyim o'zim bilan Robiya baxtli bo'lsin. Kelin, aqtiq, chovliq, yovluqlarni ko'rib o'tirg'ay. 70ga chiqqan ekan, Xudoyim endi 80, 90, 100, 120ga chiqqanida Xudoyim yuravergan shu yerda. Hammamni o'zimizchilikda Xudoyim Baxıt ekovi teng qartashgan Robiya bilan aqtiq sovliqlarni boqib yurib hammamizga nasib etgan Xudoyim. Sinfdoshlar ham hammasi shunday 70 yillik, 80 yillik yubileyni berib hammamizga nasib etgan Xudoyim. Og'am mashinalari ham Xudoyim keyindan shamol o'tib, yaxshi kunlarga, to'ylarga minib yurmak nasib etgan. Alloh taolam bundan yaxshilardan minga Allohning o'zi nasib etgan Xudoyim hammamizga. Yaxshi kunlarda qatnashib, to'ylarga hamma vaqt sinfdoshlar mana ko'bisi yo'q, qatnashmadi, kelmadi. Aytgan bilan sabab chiqarildi. Xudoyim Alloh hech kim shunday qatnashmadan qolmag'ay, yurgay. Akşamma bir birlikte balan sinfdoshimdan ko'rdim tushimda. Ey Xudoyim o'zi Alloh bergan chiqar ishga yurgan ekan, men aytdim, "Havo bordiq deb bir narsani aytyapman. Ey Xudoyim, men aytdim, Xudoyim shularning ruhlari xush bo'lsin, sinfdoshlarning. Yaxshi, rahmat. Davra qatnashchilari, mana Ro'zimboyning tug'ilgan kuniga kelgan ekanmiz. Xudoyim 100 yashag'ay. Robiya bilan qo'sha qarib, aqtiq chovliqlarning jihatlarini ko'rib yurmak nasib etgay. Shu hammamizdan shunday nega yetilgay. Mashinalarni ham qutlug' bo'lsin. Yaxshi kunlarga minib yurgay bola chaqam bilan qo'shib. Bo'ladi, rahmat. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun o'zim akam tug'ilgan kun ekan, 70 yillik yubiley ekan. 70 yillik yubileyingiz qutlu bo'lsin. Xudoyim 100 yashag'ay. Zamonlar bilan qo'sha qarib, yurtdoq chovliqlarning rohatini ko'rmak nasib etsin. Og'am mashinalaringiz to'yingizga yaxshi kuningizga minsin. Mana sinfdoshlaringiz ham hammangiz sog' bo'lib o'tirgan o'rinlaringiz yo'yilmay, hamisha shunday yaxshi kunlarda o'tiravergaysizlar Xudoyim. Og'am mashinlar yanada bir bor to'ylarga, yaxshi kunlarga minib, og'ayin tug'anga qatnashmak, og'zibirchilikli bo'lib o'ynab kulib yurmak nasib etsin. Hammangizga tug'ilgan kun qutlu bo'lsin. Rahmat. Mana bu Robiya bilan Ro'zimboy akamiz salkam 50 yil umr guzaronlik qilib, 3 farzandni dunyoga keltirdilar. Bir qiz, 2 o'g'il. Ana shularni hammasini o'qitib, oliy ma'lumotli qilib, uyli joyli qilib, oqtiq chovliqlar suyib, bir martabasi baland insonlardan. Xudoyim shu martabamiz baland bo'lsin. Mana shu hammasi aqllarimizdan bir oliy ma'lumotli bo'lsin. Haqiqatan ham mana kelinlarim oliy ma'lumotli, hammasi ishli, farzandlarim. Xudoyim hamma xonadonimizni yaxshi kunlarga kelib. Mana endi bu yerda qizlarimizdan eshitdik, mana yigitlarimizdan, mana Juma aka, siz ham bir tilak bildirib yuborsangiz. Yaxshi og'aylar bilan tug'ilgan kuniga 70 yoshga chiqdi. Yaxshi. 100ga chiqavergay Xudoyim. Amin. Mana mashina ma'niga mashinam muborak bo'lsin. To'y qilmoq nasib etsin, to'ylarga mana yaxshi sog' bo'lasizlar. Yo'ldosh aka, siz ham so'ylang, tezlab chiqib ko'ramiz. Ro'zimboy bilan tug'ilgan kunlaring qutlu muborak bo'lsin. Robiya bilan qo'sha qarib, bolalarning aqtiqlarning qizig'ini ko'rib, Xudoyim teng qartayishib kulib o'ynab yuravergaysan. Xudoyim bilan mashina olgan ekansan, mashinalardan yaxshi kunlarga, to'ylarga minib. Yana bir tabriklaymiz, mana tug'ilgan kunlaringiz qutlu muborak bo'lsin, qo'sha qarib kulib o'ynab yuraver. Ota bu bir narsani aytgan, davlat kelsa ham qo'sha qo'shasina deb, bugun Ro'zimboy akamizni xonadonida qo'shalab bayram, mana ham mashina kelgan, ham 70 yillik yubiley. Ro'zimboy aka xonadonimizda hamma vaqt qo'shalab bayramlar, qo'shalab quvonchli kunlar bo'laversin. Ro'zimboy aka eng yaqin jo'ralarning birovida bu. Katta hazillashib beradi. Tug'ilgan kunlarim qutlu muborak bo'lsin. 100ga chiq, Robiya bilan qo'sha qartay, shu og'alardan aql, shuurli, yovliq ko'rib, shularning qizig'ini, tomoshasini ko'rib yurib muyassar etsin. Toza mashinalar ham qutlu muborak bo'lsin, yaxshi kunlarga, to'ylarga ko'rib muyassar etsin. Bundan ham o'qib mashinalarga muyassar etsin. Hamisha kelsa, yaxshi kunlarga, to'ylarga kelib, hamma to'y bo'lsin, vaqt bo'lsin, kun bo'lsin, yaxshi kunlarda ko'rishsin. Rozumay aka bilan shu 70 yillik yubileyimiz qutlu muborak bo'lsin. Ömrünüz uzak bo'lsin. Amin. Shu bolalarimiz sizlarda sog' bo'lin. Ularni qizig'ini ko'rmak nasib etsin. Shu Xudoyor bilan shu mashinalari qutlu bo'lsin. Osmon hamisha shamollat qilsin, ularni yaxshi kunlarga minib to'ylarga nasib etsin. Hammamizga shunday mashinalar minmak nasib etsin hammamizga. Так, endi mana Pensiya qo'shadi, yaxshilab. Tabriklaymiz. Yaxshi kunlarga minsin. Hammaga shunday kunlar yetaversin. Rahmat, sog' bo'ling, omon bo'ling. Mana bu yerda bir narsani aytish kerak, azizlar. Ro'zimbay aka juda bir mehribon, ag'aylardan juda bir qo'lqanot bo'lgan inson. Mana bugun Shukurjon bir singlimiz joylar jannatda bo'lsin, qattiq hurmatlashdik, qatnashdik. Mana shuning farzandlari bu yerda umrbek kelgan ekan, doisini tabriklash uchun Umrbek bir doimga bir yaxshi tilaklar bildirdi. Doim yuzga kirsin, mashallah, qutlu bo'lsin, tabriklaymiz. Rahmat. Endi mana shu Tursun opamning aqtig'i Daniyarning o'g'illari bugun tog'asini tabriklash uchun kelgan ekan. Dadasining o'rnina, oilasining nomidan bir tilak bildirsang doim. Ay, tabriklaymiz. Yuzlarga kirmak nasib etsin, mashinalar bo'lsin. Dedam nomidan tabriklayman. Yuzlarga kiravering. Yashar. Evlarini uyi bo'lib, qumdan kelib o'tir, shuning uchun xatarda qolib qo'ymasin deb o'tirda. Katta o'g'illari bo'ladi Ro'zimbek akaning, juda bir yaxshi yigit. Shogirdlarim bu. Marhamat. Yaxshi. Dada, tug'ilgan kunlaringiz qutlu bo'lsin. Xudoyim yoshlarga ko'ravergaysiz. Opam bilan teng qartash, bizam oldimizda o'ynab kulib yuraversin. Mashallah, qutlu bo'laversin. Xudoyim yaxshi kunlarga minavering. Rahmat, rahmat. Aka, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. 100 yoshdan yuzini ko'rib, opam bilan teng qartayishib, bolalardan, qizlarning qizig'ini ko'rib, kelin olib, aqib kelin olib, cholib, olib, suydirib nasib etsin. Hayotingizni mazmunli va nasib etsin. Ezgu niyatlar bo'lsa, barchasi ro'yobga chiqsin. Tabriklayman, 100 yoshga kirib. Tug'ilgan kunlaringiz qutlu bo'lsin. Opam bilan teng qartayishib yuring. Oldimizda sog' bo'lg'aysiz. Ro'zimbay aka, tug'ilgan kuningiz qutlu bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lg'ay. Rabiya opam bilan qo'sha qarg'aysiz. Shu ul qizingizning g'ayratini ko'rgaysiz, artiqlardan mashinalar qutlu bo'lsin. Dam yaxshi kunlarga Rabiya opam bilan birga minib yurgaysiz. Nasib etsin. Ro'zimbay aka, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin. Opam bilan teng qartayishgaysiz. Bolalarning rohatini ko'rib yurishga nasib etsin Xudoyim. Mashinalar qutlu bo'lsin. Doim yaxshi kunlarga mingaysiz. Amin. Shu aqtiqlarning to'ylarida yurmak nasib etsin. Shu teng qartayishgaysiz opam bilan. Yoshingizga yosh qo'shilsin. Dada, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Opam bilan teng qartayishib bizlarni qizig'imizni ko'rib yurgaysiz. Aqtiqlaringizdan chovliqlar ko'rgaysiz. Hayotga yana qayta kelganimda sizning qizingiz ko'zini istayman. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Xudoning bergan yoshini yashasin, mashinalar qutlu bo'lsin, qo'ldagan. Ular Shukurjonning qizlarimi? Yaqinroq keltirma, bular hammamizning baxtimizga sog' bo'ling. Mashinalar qutlu bo'lsin. Buna qizingizga bering, buna qizingizga. Oqshom qaytdim. Bilan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lg'ay. Xudoyim sog' yurg'aysiz, hammam bilan teng qartayg'aysiz. Әмәҗаным, машалла, котлы булсын. Яхшы көннәргә менгәйсезләр. Менә безләр нидә айтып отырмыз, Ходаем безләрдән етерге иде. Менә Ходаем етерде. Тойларга менгәйсезләр, Ходаем сау йөргәйсезләр. Актыкларыңыздан саулык, яулык күреп утырмак насип иткәй. Әмәҗаным, яхшы күрәмен сезне. Сау булгай, Ходаем. Өмрегез озак булгай. Yaxshi kunlarga xizmat etgay. Bolalarimizni aqtiq, sovuq yovuzlarimizni Ömür uzoq bo'lsin. Amin. Ömür uzoq bo'lsin. Bizlar teng qartaymiz. Amin. Mashinalar o'ng bo'lsin, yaxshi kunlarga mingaysizlar. Sog'lik bo'lsin. Buni qiziq qolmas. Ro'zimboyga tabriklaymiz tug'an kunlaringiz. 100 yoshga umrlar bersin. Mashinalar ham muborak bo'lsin. Sizga shamol bo'lsin. Tabriklaymiz. Buni yigitga, mana qizga ber. Undan keyin ana Tursun opam kelin. Shu aytaman. Mamlakat qutli bo'lsin, Xudoyim. Shunday quvonchli kunda hamisha shu qatnashib turish nasib etganman. Birda yaxshi kun bo'lg'ay, to'y deb kelganmiz. Tug'ilgan kun deb kelganmiz, Xudoyim. Sog' yurgaysizlar oldimizda, bosh bo'lib yurgaysizlar, Xudoyim. Tursun opam. Jiyanim nomidan tabriklayman. Mashinangiz qutli bo'lsin. Rabiya opam bilan teng qo'sha qartayim. Yine shunday yoshlardan ko'rgansiz bugun. Amin. Tabriklayman. Shira. Ata, tug'an bilan tabriklayman. Yaqinlashdi mikrofon. Eslasam oldingizda, yomon yo'ldan qoldingizda, sizdan tomsin voldingizda, yaxshiyamsiz, baxtsiz odam. Tug'an bilan sizlarni tabriklayman. Xudoyim oldimizda sog' yurgaysiz, opam bilan teng qartayishib, mana aqliqlarimizning to'ylarida oldimizda sog' salomat yurib, to'ylarni o'zlaringiz bosh bo'lib yurmak nasib etgay Xudoyim. Yana bir bor tabriklayman. Bola so'ylab bo'ldimi? Bunda hazilga shunday bir gurungga bir qiziqli yigit Umar Hayyam bir narsa aytgan ekan. Yashasang dunyoni to'ldirib yasha. Qayg'u alamlarni mutlaq o'ldirib yasha. Do'stlar quvonsin, dushmanlar yonsin. Dunyoda borlig'ini bildirib yasha degan. Haqiqatdan ham Ro'zimboy aka dunyoda borlig'ini bildirib yurgan inson. Buni hammamiz bilamiz, to'g'rimi? Xudoyim hamisha bor bo'lib. Farzandlarimiz, o'g'il qizlarimiz Robiyaga yor bo'lib, yonida arqa tog' bo'lib. Hammamiz Xudoyim omon bo'ling. Oqtiq chavuqlarimizdan oldinda sog' yuring. Bizning yana bir akamiz kelar edi, Halil akamiz. Qani? Ay, shuni bu yoqqa kel. Endi bu yerda endi gurung arda bo'ladi. Mana yaxshi tilaklarimizni bildiringlar, rahmat. Ro'zimboy aka nomidan, o'zim nomimdan sizlarga katta rahmat aytaman. Mana yetmaganlarni 70 yoshga yetirib 110 yoshga. Ro'zimboy akama Go'ro'g'li yoshini tilayman. Aysulton Pari bilan birga qartaygan ekan. Aysul Go'ro'g'lida 125 yashar, kam yashamagan. Birga yashar Aysulton Pari bilan. Shunday Rabiya Xudoyim qo'sha qartayim. Mana qizlarning, bolalarning aql-choqdan g'ayratini ko'ring. Men yana bir narsani aytmoqchiman. Bizlar bu Ro'zimboy akaning xonadoni bilan oldindan ota-boy qatnashamiz. Burundan. Mana hali hurmatlashamiz, hali qatnashamiz, yaxshi kunlarga keling, yaxshi kunlarda qatnashib. Endi bu hozir baribir qo'lda bo'lgan bola ataning eru kech, azonu kech yonida hamma xizmatida bo'ladi. Xudoyim mana shu albatta sen yugurib, yelib yuribsan. Mana mashinalar olibsan, muborak bo'lsin. Xudoyim yana bir qizimiz aytib o'tdi. Trekker, Malibu shunday yaxshi mashinalar olmoq nasib etsin. Yo'ling bexatar bo'lsin. Ishingga omad bersin. Mana shunday akamizning tug'ilgan kunida sen farzandlari shunday xizmat qilib, shunday xalqni kutib olib o'tiribsan. Bu sening ishing, bu to'g'ri. Ro'zimboy aka bo'lgan bilan sen deb aytamiz. Xudoyim Alloh umr bersin, kuch-quvvat bersin. Bir akangga tilaging bo'lsa aytasan. Biroq hammasini. Yaxshi dada, yana bir martaba tug'ilgan kun bilan tabriklayman. 70 yosh yubilingiz qutli bo'lsin. Shunday yoshlarni ko'pini ko'rish nasib etsin. Oldimizda opam bilan qo'sha qarib, o'sha aqllardan, bolalarni qizini ko'rmak nasib etsin. Tug'an tug'anlar bilan, sinfdoshlarimiz bilan birgalikda to'ylarda qatnashmoq nasib etaversin. Amin. Hammani shunday yaxshi kunlarga, tug'an kunlarga, shunday yoshlarga, mana shu uyushmalarga nasib etaversin. Rahmat hammangizga siylab kelganlaringiz uchun. Dadamni yaxshi ko'raman. Opamni yaxshi ko'raman. Adam agar 100 yashasa ham ota-onang oldinda bo'lsa, u kamlik qilmaydi. Hammamizning ham ota-onamiz bo'lgan. Mana bizlar Ro'zimbay akalarga o'tib ketgan. Xudoyim sizlarning ota-onalaringiz yaningizda bor bo'lsin, oldingizda yursin, qo'l qanot bo'lsin. Otang barda yo'l, otang barda do'st tani degan. Otang barda yo'l tani degan oldingi bir nimalar bor. Otang bor vaqtida shuning dunyosidan do'st tutib qol deydi. Dasturxon yoy deydi. Shu ertang o'zingni yo'lingni tanlashda shu otangning yordamini o'zing tutib ketasan. Otang bor vaqtida bu yo'l qal'aga boradi, bu yo'l dalaga boradi, shuni ham ko'rib qo'y degan. Shunday bu oldingilar juda bejiz aytmagan har bir narsani. Otamiz, otasi borlar oldimizda sog' yursin, onasi borlardan sog' yursin. Endi mana shuncha odamlarni taklif qilib bir quvongan kunimda quvonib sherik bo'ling deb hurmat qilib sinfdoshlarni, og'aynilarni, mana ko'p yoru birodarlarni chaqirgan do'stimiz Ro'zimbay aka, sizga katta rahmat. Yana yuqorida aytib o'tdim, siz bizga o'rgatuvchi shu tadbirlarni boshlab berasiz, biz keyin davom etamiz deb. Haqiqatdan ham mana bu yil 70 yillikni boshladingiz. Bizlar ham inshaalloh davom qildiramiz. Bir kelgan do'stlarga, birodarlarga, og'aynilarga tilagimizni bildirsangiz. Hurmatli davra qatnashchilari, mana hay degancha 70 yil o'tdi. Maktabni bitirganimizga ham salkam 50 yil bo'ldi. Mana bugun meni siylab sinfdoshlarim, oshna do'st, jiyanlarim, quda, anda hammasi kelgan ekan. Buning uchun sizlarga qayinbolalarim, kelinlarim, ahdiqlarim bari kelib o'tiribdi. Mana do'stlarim, sinfdoshlarim, qiz sinfdoshlarim hammasine katta rahmat aytaman. Mana shunday davralarda bundan keyin Alloh taolo hammamizga yosh berib o'tirmoq nasib etsin. Mana shunda, mana shunday voyaga yetishimizda bizlardan o'tgan ota-onalarimiz, qiz opalarimiz, akalarimiz, singillarimiz, onamlardan shod bo'lsin. Mening onam otasim erta o'tib ketdi, otam. Onam 86 yoshimda o'tgan. Xudoyim hammasini ro'shan qilsin. Ko'rganni ko'rolmagan ekan. O'sha ukam ulardan ruxsat bo'lsin. Bundan keyingi mana shu o'sayotgan ahdiqlarim, farzandlarim, Xudoyim, kelinlarim, do'stlarlarim hammasi sog' bo'lsin. Mana shunday hayotda o'z o'rnimiz topdi. Mana shu turmush o'rtog'im Rabiyam hissasi katta. Mana shu ikkita o'g'il, bir qizni dunyoga keltirdi. Ular tarbiyaladi. Hammasi o'rni topdi. Xudoyim bu yog'idan rohatini ko'rmak hammamizga nasib etsin. Mening orzuyim, Xudoyim niyatim hamma vaqt yaxshi. Mana shu sinfdoshlar qachonda bir og'zini biriktirib yubiley o'tkazib dedik, baribir kelishmadi. Bunga niyatim shu 70 yillikda qaysini hammasini aytdim. Kelganlarni keldi. Xudoyim shu yosh bo'lsin, ancha sinfdoshlar o'tib ketdi. Ulardan ham ruhlari shod bo'lsin. Mana shu hammamizga sog'lik, salomatlik tilayman, baxt, saodat tilayman. Xudoyim shu eng kichkina qizimni mana shularning to'ylarini yetirmak nasib etaversin. Alloh taolo hamma ahdiqlarim Xudoyim shulardan sog'lik bersin. Mana o'qiyotgan Mahira qizim ham Xudoyim sog' salomat yurib o'qib. Ana shu dadasining bergan mashinani mening qizimga ahdig'ima berajaqman. Ana shu ulqon qiz bo'lgancha dadasining yonida yuraversin. Ana shu. O'tda seniki shu aka, yaxshimi qizim? O'tda seniki. Hammasi shunday yaxshi bo'larsa, sog'lik salomatlik. Xudoyorman bilan Xudo xohlasa 9 fevral kuni 40 yoshga to'ldi. Buni ham yana bir bor tabriklab qo'yaman. Buni yoza qo'yib, qo'sha qo'yib, yo'q dedim, barini hammasini o'tkazib qo'yib. Shuning uchun hammasi shunday yoshlarga yetilmak, mening yoshimga yetilmak nasib etsin. Elimiz tinch bo'lsin, vaqtimiz xo'sh bo'lsin. Mana mustaqil O'zbekistonimiz prezidentimiz boshchiligida bizlarga sog'lik, salomatlik, vaqt xo'shlik berib qo'yibdi. Shunday kunlarni o'tkazishga sharoit yaratib qo'yibdi. Buning uchun ham hukumatimizga, hammamizga yaxshi rahmat. Men prezidentimdan Xudoga shukur minnatdorman. Ne so'rasam, ne murojaat qilsam, hammasini bajarib turibdi. Alloh taolo hammamizga shunday kunlar nasib etsin. Elimiz tinch bo'lsin, vaqtimiz xo'sh bo'lsin. Sinfdoshlar, sizlarni ham Xudoyim yaxshi kunlarga bormoq nasib etsin hammamizga. Yaxshi tilaklar bo'lsa, mana ag'aylar hammasi kelib, sendan nima eshitdim? Mana turmush o'rtog'im 70 yoshga chiqqan ekan. Xudoyim umri uzoq bo'lg'ay. Amin. Ikkovimiz baxtli bo'lg'aymiz. Mana o'stirib o'tirgan farzandlarining rohatini ko'rish nasib etgay. Mana aqllarni chiqarib, uylantirib, shulardan nevara ko'rish nasib etgay Xudoyim. Mana Xudiyor bolam 40 yoshga to'lgan ekan. O'stirib o'tirgan farzandlarining rohatini bizlarday qilib ko'rish bunga ham nasib etgay. Nasiba bilan teng qartayib, Xudoyim umrlari uzoq bo'lg'ay. Baxti yotmag'ay, davlati qaytmag'ay, hamisha martabasi bundan ham ziyoda bo'lg'ay Xudoyim. Mana shu yerda o'tirgan sinfdoshlari mana 31 bahorini inshaalloh o'tirgan ekan. Hamisha shularga sog'lik, salomatlik tilayman. Bundan keyin ham ha shunday 70 yoshlik yubileylarning yana shunday 70 yoshligini ko'rish hammangizga nasib etgay. Mana ag'ayin tug'anlarim, xudo andalarim hammasini rahmatlar aytaman. Bizlarni siylab kelgan ekansizlar, hammangizga ming rahmat. Hammangizdan roziman. Xudoy umrlaringiz hamisha uzoq bo'lg'ay. Qatnashlarimiz bundan ham ziyoda bo'lg'ay Xudoyim. Hammangizni shunday 70 yoshlik yubileylarga yetkazsin. Shunday mashinalar, paketli mashinalarni hammangizga nasib qilg'ay Xudoyim. Rahmat, Rabiya, rahmat. Yana Xudoyor 40ga kirdi deb aytib o'tdi. 40ga kirdim, 40ga kirdim deydi. 40 yoshga borgancha yigitchilik etadi, boshqa qiladi. 40 yoshga borgan ha deydi, bu deydi, men kasb egasi bo'ladi. Shunday o'rin topadi. 50 bo'ldim, belli bo'ldim deydi. 50 yoshga borgandan keyin qizini ko'chirasan, kelin olasan. Bu falonchaning xudasi, falonchaning qizini kelin etib olib o'tirdi, falonchaning qizini chiqarib o'tirdi deb. Albatta oldingilar bejiz aytmagan. Shu oldingilarning aytgan so'zlari, rivoyatlari, maqollari bizlarga, biz avlodlarga saboq. Bizdan keyin ham keyingi avlodlarga saboq bo'lsin. Kelgan barcha ag'aylar, yana bir narsani aytmoqchiman. Katta rahmat do'stimizga, oilasina, mana shu xalqni yig'ib, bizlar chaqirib, yig'ib o'tiribdi. Xudoyim xonadonimizga to'ylarga keldi. Sizlarga da rahmat. Sinfdoshlar, men sizlarni ko'rib esimga tushdi. Birinchi sinf vaqtimizda bizlar bir yog'i papkalarimizdan chitdan bo'lgan davatlarimiz bo'latuǵın edi. Moskvich, Qurbaqa Peru deganlar bo'latuǵın edi. Hozir qarang, rivojlanib ketdi. Prezidentimiz mana prezident sovg'asi deb birinchi klassga sovg'a berib yotibdi. Maktablarimiz rivojlandi. O'zim akamning aytganday Xudoga shukr, yurtimiz yashnasin, gullasin, biz shunda tinch bo'lsin. Prezidentimiz Xudoyim bizlarni mana shu oldimizda mana qilib yotgan g'amxo'rlik imkoniyati cheksiz. Shu prezidentimiz umri uzoq bo'lsin. Mana shunda biz tinchlik bo'lsa baxtli bo'lamiz. Mana dunyoda o'tkazib yotibdi. Xudo saqlasin. Mana yurtimiz tinch, obod, osmonimiz saqqo. Hammamiz to'ylarimizni topganmiz. Falaqat tabriklayman. Xudoyim shu hamma vaqt ota enamni sog' yur, quvonchli kunlar uchun. Yana. farzandi mana shu hozir shu kunda da pensiyaga chiqsa da xalqning xizmatini bilan yuribdi. Mana shu pensiya beradigan bir xalq bankidan odam kelsa, odamlarning uyini olib borib hammani taniydi. Katta xizmat qilib Ro'zimboy aka, rahmat sizga. Xudoyim hamma joningiz sog' bo'lib, xalqning xizmatida bo'ling. Mana bu yigit Ro'zimboy akamiz 1956 yil 1 mayda dunyoga kelgan, tug'ilgan. Mana shu tug'ilgan bular Savur akam, Ovadan opam 4 farzandi bo'lib, ulardan eng kattasi Tursunqul opa, undan keyin Yo'ldosh aka, bilasiz, Ro'zimboy aka, undan so'ng eng kichkintoy Shukurjon edi. Hammasini joylari jannatda bo'lsin. Ro'zimboy aka xonadonda yaxshi kunlarga keling. Shunday bir g'amxo'r ag'aylarına bir g'amxo'r yigit. Shuni bir yaqinda yurib jiyanlarining hammasini shu tashvik qilib beradi. Ana shularning hammasini oyog'iga yetirdi, yordam berdi. Shunday xalqchil yigit. 1964 yil 1 sinfga borib, bu yerda Aziz opa ustozimiz edi, Abdullayeva, hamma birga o'qidik. 68 yilda 4 sinf klassni tugatgandan keyin bizlar nega ketdik? 60 maktabga. Tab 74 yilda Ro'zimboy aka 10 sinfni tugallab, undan keyin 74-75 yilda bir kasb hunar o'rgatadigan texnikumni bitirib, bilim yurti texnikum shuni bitkazib, kelib kolxozning qadimgi qurilish brigadasi bo'ladi. Shu brigadada ishlagan. Undan keyin 76 yilda armiyaga ketgan. 75-77 yilda armiyada bo'lgan. Armiyadan kelib ham bu yana kolxozning shu qurilishida ishlagan. Undan keyin shu ishlab ishni davom ettirib yurgandan keyin tap 1981 yilda 80 yilda bu kishi maktabdagi 13 maktabning xo'jalik ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari bo'lgan. Ana undan keyin tap 80 yildan 98 yilgacha. 98 yildan keyin bu kolxozimizning sentrindagi 27 bog'chada ishchi bo'lib ishladi. Undan keyin harbiy hisobot bo'yicha bo'lim boshlig'i bo'lib kengsada ishladi. Ovul sovetda mana siz ham bilasiz, baxtiyorlar biladi. 16 yil ishladi bu kishi. Ana 16 yil ishlagandan keyin bu shu ishdan keyin pensiyaga chiqdi. Mana hozir pensiyada mana o'g'il qizlarni uyli joyli etib bir tashvishlar, albatta bir uyli joyli etib bo'lgan qutulasan-da. Mana endi bir rahatni ko'rib yuribdi Ro'zimboy aka. Xudoyim bundan keyin aqtiq chovliq yovliq ko'rib rohatni ko'ravering. Robiya bilan qo'sha qartayim aka. Yana bir narsa, bu kishi bir xalqchil odam. Tashkilotchi, 40 yillik yubileydan birinchi kishi o'tkazdi. Ro'zimboy aka. Shu yerda 40 yillikni boshlab berdi, 40 yil yubileyda. Keyin hammamiz berdik. Bu yil mana 70 yillik yubileyni boshladi. Albatta sinfdoshlar qo'zg'alib 70 yillik yubileyni bizlar ham bersak kerak. Xudoyim xonadoningizda yaxshi kunlarda o'tirib, mana yaxshi bir ko'ngil suyatib, bir hurmatlashgan burun yana aytib o'tdi. Ahmad aka, Baxtiyor, mana Farqatlar birga ishladi deb bari ko'ngil suygan yigitlar sizlar. Xudoyim sizlarning uyingizda, xonadoningizda to'y bo'lsin, to'ylarga boring. Endi ya bu söylemek Ro'zimboy aka gaplar so'yladi u. Sinfdoshlar bor. Mana sinfdoshlardan mana bu yerda Ro'zimboy aka bizlarning 29 o'quvchi edik sinfdoshlar. Mana Najmiddin, Bo'ldish akalar. Shundan 12si dunyodan o'tdilar. Ulardan mana O'rozboy, Davlatboy, Safarmurod, Kenjaboy, Maqsad, Erkavoy Matyaqupov, Erkavoy Do'simov, Ahmad Jiyan, Qadambergan, Shukurboy, Ataqib, keyin Omongul, Obadan sinfdoshlarimiz edi. Mana shularning joylari jannatda bo'lsin, ruhlari shod bo'lsin. Mana aytganimizday 29dan 12si dunyodan o'tdi. Xudoyim safimiz kamaymasin. Sinfdoshlar. Xudoyim hamma vaqt yaxshi kunlarda o'tirishib. Endi bir tilaklaringiz bo'lsa, Najmiddin aka, Poteriyasini to'xtab qoladi. Beknazar aka. Siz Beknazar. Aka, tug'ilgan kuningiz bilan 70 yoshingiz bilan tabriklaymiz. Xudoyim yuzga kirganda shu xatarimiz kamaymay kelib tabriklamak nasib etsin. Rahmat. Bizlar yangay bilan bir qo'sha qarri, mana aqtiq, chavliq, yovliqlarda xatarimiz yana aytdim-ku, mana baxtiyor qarrilarni urganchlardan qidirib turaman. Sadaqay beravering sizlarga. Sog' bo'linglar. Ha, bemor aka. Bildiraslar tug'ilgan kunlaring qutlu muborak bo'lsin jo'ralar. Rabiya bilan teng qartayishib, bolalaring, aqtiq chavliqlaring, mana do'st yoringning elidan o'ynab kulib, mana shunday deb bergan etib yursam bir yonda, Xudoyim shu bundan keyin ham tap hayotingni tap, Xudoning bergan yashirasang shu elga xizmating singib, do'st yoringni elida o'ynab kulib yuraversan, ishlaringga rivoj, hech qachon injilmagaysan. Yaxshi kunlarga kelik. Yana bir marta tabriklaymiz jo'ralar. Sog' bo'lg'aysan. Ro'zmalar, aqtiqlar, chovliqlar yaxshi kunlarni ko'rmak nasib qilsin checham ikkovimiz. Hamisha xonadoningizga yaxshi kunlar keling. Bundan buyon sog'lik, omonlik bo'lsin inshaalloh. Sog' yuring. Mana Bolalaringizning elida kulib o'ynab yuring. Daftarga hamisha yaxshi kunlarga yozilsin. Mumkin bo'lsa shunda yaxshi turgan bo'lsin. Rahmat ya checham deganday bu hammasini institut bitirdi. Hozir bu aqtiq ham institutda o'qiydi. Albatta shunday bir tashkilotchi qaraversa shunday bir o'qiganni yaxshi ko'radigan yigitda bu. Mana hammasini uyli joyli qilib, mana bolalarini ham, qizlarini ham, aqtiqlarni ham o'qityaptir. Xudoyim hammasi oliy ma'lumotli bo'lsin aka. Hamma shu topganingiz to'g'ri bo'lsin, yaxshi kunlarga bersin. Ertaga shu aqtiqlar har narsa har kollektivda ishlagan vaqtimda shu og'zibirchilikda ishlasak, shu yerda ko'proq ishlaysan. Men hozir mening Baxtiyor Ahmad aka oqshom shu aytganda niyatim sizlarni bu diydorlashi 70 yoshda o'tirib, shu birga ishladik. Hamma oqsoqol bolalarni hammasi bir nega hokimga aytolmadim telefon qo'yib. Bo'lmasa Go'limboyga aytdim, Shamratga. Ahmad akaning bayramga degan topshiriq, Ahmad akaning telefoni yo'q. Kesin yosh oldi. Qosimda aytdim, bir dinamikamiz ham so'ylab o'tiradi deb. Keldi. Qosim ham keldi. Shularni o'tiryapti endi. Chetroqqa boylab. Farhad kelib ketdi. Ikkinchi xotin aytib. Tovoqlar bo'lsin, bo'lsin. Mana undan keyin bolalar bog'chasida ishladim 3-4 yil. Undan keyin mana Ahmad akam bilan birinchi Ahmad aka, Qosim shular bilan Tevrsin Erkak akang ruxsat bo'lsa, mana shu ovul fuqarolar yig'ini tashkil etib, shular shuncha odamlar masalan 2-3 odam bo'lsa, ishli bo'lsin. Bilmagan yumushlarni uyradik bundan. Qosim bilan ham ishladik. Qosim degan bir hazil bilan tez tarbiya beradi biroq. O baribir o'zine ketaveradi. Shuning uchun mana bayram keldi bilan Olsetda birga ishladik. Boshqa o'zlarga aytdim birga ishlaganlarni. Mana shu kelganlar uchun katta rahmat. Baxtiyor bilan ishladik, Farhad bilan ishladik, Po'lat bilan ishladik. Po'latga da aytdim, yoqdagi kelmaychi keldi. Hammasini Xudoyim yaxshi qilsa, shu berakada yash berdi. Ahmad akamni bizlardan ulug'. Shuning uchun shunday 70 ga chiqmoq hammaga nasib etsin. Endi Xudoga shukr, injilmaganmiz hech kim. Yani aytganda Shukurboyning bilan bolalarning hammasini o'qitdim. Aqtiqim ham o'qiyotir, erkak qiz. Kelinim o'qiyotir. Hammasi ishli joyida etdi. Allohga shukr. Mana qayerga murojaat qilsam, men prezidentga virtual nesine chiqsam, murojaatim Xudoga shukr ijobat bo'lib turibdi. Mana shu vodoprovod suv deganda 18-yil boshlab edik. Tartib berildi. U har yil bir chiqaman. Xalq uchun-da men o'zimga pensiyamni qo'shdim. Xalq uchun suv kelsa, Xudoga shukr 24-29 sentyabr kuni vodoprovod tartib berdi. Rahmat. Mana svet o'chaveradigan edi. Shu chiqib 10 kilovatga o'tkazdik mana. Bultur Xudoga shukr mana xalq uchun bir nasos so'radik, sirojna qurib ber dedik. Uni hurmatda bir shilik nasos berdi Xudoga shukr. Shuncha. Mana asfalt tuzatib ber dedik, mingdan tuzatib. Tunugi mana asfaltda ham hozir shu qurolib yotib edi. Din Muhammad degan bor. Assalomu alaykum, Ro'zimboy aka, sizmi yana bir boshladingizmi dedi. O yo'lni qurchon qurib bu mashinaning zanjiri degan sirib ketdi ag'aynim dedi. Mana o'zi aytib chiqdi. Xudoga shukur, prezidentga da rahmat ekan. Hamma narsani yaratib beryapti, asfalt tuzatyapti, qurilish etyapti. Va sizlarga dim rahmat. Mana shu siylab kelib o'tiribsizlar. Xudoyim bola chaqasini aytsa, hammani sog' salomat buyurin. Topqanlaringiz shunday kunlarda yubiley berib, yaxshi kunlarga buyursin. Elimiz tinch bo'lsin, vaqtimiz xo'sh bo'lsin. Shu ko'rgan yerda assalomu alaykum ayirmasin. Amin. Bizim adasham Xudoga shukur. Qasım bilan Yekun bildi, Yekun ham qo'llayman bilan yaxshi bo'lib ketgan Yekun bola chaqasini birga qarab qaraverib, qarab. Yaxshi odam deysiz. Yekun ham yaxshi bo'ldi. Shuning uchun adasham yaxshi bo'lib ketdi. Eshitib o'tiribdi. Eshitib o'tiribsizmi og'a? Mana unday gapni eshitadi. Baxtiyor qiz sinfdoshlarimga aytib, ular ham keldi. Ularga da rahmat Xudoyim. Qizlar ham ketdi. Yellik qalamni o'g'dan ketdi. Berib bering. Ya, o'rtada olib beraman. Nega bersa tushunaychi? Alloh'a amin. Amin. Allah Teala'ga hamdü sanalar, biadab şükürlerimiz olsun. O'tganlarni Alloh rahmatiga olsin, oxiratini abad etgan. Amin. Xudoy bilan shunday kunlarga yetirgan Allohga beadab shukrlar bo'lsin. Mana Ro'ziboy 70 yoshlari bilan majlisning nomimizdan tabriklaymiz. Umri uzoq bo'lg'ay, rizqi ziyoda bo'lg'ay. Xudoy bilan shu ortiqlardan chavliq, yavliq ko'rsin. Hammalaringizga sog'lik, salomatlik tilayman, uzoq yosh tilayman. Ko'nglingizdan eng yaxshi niyatlaringiz bo'lsa, Alloh niyatingizga yetirsin. Amin. Elimiz, yurtimizda Allah tinch etsin, xonadonimizni obod etgay, bilan mol hol ishlaringizga, tabishlaringizga, ekin, dehqonchilik bog'laringizga barakat bergay. Amin. Shu daryolarimizda Allah suvimizni mo'l ko'l qilsin. Hamisha Xudoyim shirin shakar meva-chevalarga yetib, yemoq ichmoqlarni Alloh taolo barcha insonlarga nasib etsin. Amin. Mana shu Ro'zimboyning dasturxoniga barakat bergay. Hamisha yaxshi kunlarga keling. Hammalaringiz ham Xudoy bunday yaxshi kunlarda o'tirmoq, diydorlashmoqda Allohim nasib etsin. Amin. Allohu akbar. Ay rahmat. Tug'ilgan kunim qutlu bo'lsin. Alloh taoloning bergan yaxshi yashab, kampir bilan, ona bog'lar bilan davron chiqib berdi. Başlarını kesin. Kuch quvvat bersin. Mana 70ga chiqsam, anayog'ida yosh ko'p-ku. Shu yoshlarning ko'pini ko'rmak nasib etsin. Ağayların berinden əziyyətini toz eşitdik, meymanlardan toz eşitdik. Ramazan Yakupov dedim mi? Perşembek'in kıyı balası bu. Işkılıp bacam deb o'tiribdi, bu ishlab emas. Mashinada yozimdan kelaman Bu kıyı olsa, to'rtinchi uy bormi? Foydasi. Senda bir burugu baqın emasmi? Shuning uchun tug'ilgan kunlaring qutlu bo'lsin. Rahmat. Şimdi hammamizga nasib etsin. Ramazan bu da şu kichkina vaqtda shu atizda mana o'tirgan buyoqlar paxta edi bu. Shu paxtaga suv ochamiz, boshqa etamiz. Paxta kunlari bo'lsa chiliga satdik. Qishda qarta bo'ldi. Hammasini Xudoyim yaxshi kunlardan shunday 70, 80, 90 gacha o'tirib. Mana shu Xudiyor, Elyor, Xudiyor, Malaha, Elyor, Gulnor, Nasiba hammalariga rahmat qilaman. Ularga shu dasturxon yayib, siylab dasturxonni tug'ilgan kunini o'tkazmoqda. Endi mana aytganday mana qayinbolam Ergashim, bojam Quronboy, mana aka Qishiq aka, o'g'limjon bilan, mana bolam Azizbek, G'afurjon sen ham, Umrbek jiyan bizim ushbu Xudoyim hammasining kelganlari uchun rahmat hammasiga sog' bo'lsin. Azizbekka rahmat. Onam ko'ring sen bir qadar emas. Tashmonim to'g'ri. Men sizdan bir kasa emas, 10 kasalab ham aroq ichganman. Biroq hozir ichmayman. Buzasiz deb qo'y. Yozma olib qaytib ko'raman. Onu rolda var odamni qiynama. Shuni var ekan. Qara. Mana bularni chevirsin. Xudoyim hammamizga rahmat. Bolalarim, qizlarim, aqlarim, kelinlarim bari sog' salomat bo'lsin. Sog' bo'ling. Alloh hammamizga kuch quvvat bersin. Tushib tursam axir. Bunadam yaxshilab tushib. Ya bu yoq yigit sog'lom. Qaysi? Kamlaganning ismi. Qaysi? Mana bola. Bu bizlarning o'zi inchak bu. Atacan Başık deganning bolasi bor. Ha, o da tanımagan. Merakat bitti. Baxtiyor degan odam. Ne ya almışlar. Halil akan bilan qo'nish. Ha, Halil akan ya, Abdurrauf. Agronom taniysan, Baxtiyor degan agronom. Ya men mana meni Halil akanning cho'piri bo'ldi biroqlar. Shu bu yerga kelib o'tirgan maqsadim shu Ro'zimboyning 75 yaş olan 75 80 deb o'tiraylikda, Xudoyim shu aytganimiz shu 70 yaş deganim bu oz yosh emas. To'g'ri. Sari aka bilasiz. Hech qanday u emas, shu yoshga yetib, bolalarni, qizlarni o'qitib, o'rni o'rniga qo'yib, aqtiq cholib ko'rib, ko'rda gerdayib o'tiruv degani katta gap. Albatta. Shu yerda turib bolalarni kengashib, qizlarni kengashib, shunda bir jo'ralarni chaqirsam bo'laman desa, chaqirib bular dasturxon yeyib o'tiribdi. Dasturxonga qo'shib. Amin. Men yana ham aytdim, shu bu yerlar tarixiy. Mana shu birinchi vaqtlarda hozir hammasi juda qiymat bo'lgan. Turoki degan bo'lgan Stalin vaqtlar, shu vaqtlarida bularning atalari ishlagan. Shu vaqtda 3 kolxoz bir bo'lgan, 1 yillik kommuna vaqtim qilib, shu yerda bizlarda O'tov Aqsoqol degan odam ishlagan Aqsoyat bo'lib. Ana shu O'tov Bor shu yerda. Turkmanlar hozirgi O'tov O'zbeklar, O'tov Ahmad deganlar bobolari. Birinchi Avsoyat bo'lgan odam shu. Tashkil etganlar. Mana shuni atalari shu yerda elni og'zini biriktirib o'tirgan odam. Mana shuni xonadoni. Bu yerni sen mana o'zingiz bilasizlar. Endi Avsoyat deganlar 92-yilda 9 sentyabr kuni Avsoyatda ochdik. Avsoyat ochganda u yerda bir men ishladim, mendan boshqa Avsoyatda odam yo'q edi. Bir odam men ishlagan. Yedin odam. Ondan keyin Erkoy akam boshliq bo'lgan bilan bir maktabning bir qarovli bir texnikasini olib, pulini olib shu ishladi. Men o'zim ishladim bilan men keldim. Yana birov, yana bir yerda ishlati bilan ishladi. Ishlatda bir o'zim men aylanib bir o'zim bo'ldim. Boshqalar yo'q. Shu zamon shu yerda bilan ishlab ketdik. Shundan keyin mana 92 necha yil bo'ldi. Ishladi shu yerda, Sobagan ishladi, deb Sobagan degan. Keyin Ro'zboy akam bor, Nurlakan ishladi. Bizlar juda oson edik. Birga ishlaymiz, shunda bu Erkoy aka degan odam bu ishga tushmaydi, bu kelgan bunday neqiladi, hamma zotni shu manga sham qo'yadi dedi. Men ham azon tonggi 8dan kechki soat 10mi, 11mi, 12 birga deyin yuramiz. Shu og'zim biriktirib, shu chiroyli suv aytib, boshlig'i manga ishonadi dedi, shu yerda ishladik. Ro'zboy aytayotgan to'g'ri. Ro'zboy shu yerda yurib, yilning ichida yurib og'rayni orttirib oldi. Oqsoqol kontorda ishlaydi, hamma neqildi. Keyin bu yoq tarafga yana o'zi olib ketdi ular. Oqsoqol kontorda ishlagan katta bu. Muhtojimda shu bolalarimiz ham Xudoyim shu oliy ma'lumotli qizlarimiz ham bular keyinimiz ham borib, mana shu yerda atam, men buvalarim shunday ishlagan, atam shunday ishlagan deb g'ururlanib yursin Xudoyim. Rahmat. Xudoyim mana shu yana shu sen yana ham aytdim, shu yigitlarning o'zini biriktirib o'tirgan maqsad emas bu. Mana shuni biriktirdim, sana rahmat. Mana shu Xudoyim aytyapti, bizlar ham berik shunday deb o'tir Xudoyim. Mana shunday Xudoyim shu keyingi 80, 90, 100 yoshlarimda ham o'tirib hamma. Amin. Yigitlar sizlarga ham hammamizga Xudoyim shu yaxshi kunlar o'tsin, Xudoyim shunday kunlar berib o'tgan. Ro'zboy ham bori, bolalari nelar hamma xizmat etib nasib bo'lsin. Yana bir marta tabriklayman. Жердің бетінде бар ғой бір адам, ұнаған, ұнаған, жібергім келген күн сайын гүл оған. Көптен сұраған, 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 жанар тап-таза, кінәдан, кінәдан. Қызықпайтын анаған, мынаған, періштелердей тап-таза шын адам. Мені сүйсе деп мың ару, мың адам, мен тек сол қызды сүйдім деп қуанам. Ай, мен. Кеше күндіз сені ойлап, сені іздедім. Көшеңізде қарауылдап, түнде іздедім. Ғашығыңнан қосылсаң, неге сезбедің? Кеше күндіз сені ойлап, сені іздедім. Көшеңізде қарауылдап, түнде іздедім. Ғашығыңнан қосылсаң, неге сезбедің? Аралап, теңіз жағалап, іздеп жүрдім мен сені. Шара-шаралап, жүрек жаралап, кеттің тастап сен мені. Қала аралап, елді аралап, қауып едім мен сені. Аралап, теңіз жағалап, іздеп жүрдім мен сені. Шара-шаралап, жүрек жаралап, кеттің тастап сен мені. Қала аралап, елді аралап, қауып едім мен сені. Сен жүрдім, кеуілім толмады. Іздеріңде жүре беріп, табаным достаны. Тұра берсең, кетемін мен, тек шорым босылады. Аралап, тек жаралап, іздеп жүрдім мен сені. Жара-жаралап, жүрек жаралап, кеттің тастап сен мені. Қала аралап, елді аралап, тауып едім мен сені. Аралап, тек жаралап, іздеп жүрдім мен сені. Жара-жаралап, жүрек жаралап, кеттің тастап сен мені. Қала аралап, елді аралап, тауып едім мен сені. Gül alacak, salça salacak, düğüne varacak. Şu gitarist kalbimi alacak. Gül alacak, salça salacak, düğüne varacak. Şu gitarist kalbimizin gönlümü alacak. Ben sana yok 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 demeyemem, aşkma biraz. Göremen oyla, göremen oyla. Ben sana yok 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 demeyemem, aşkma biraz. Göremen oyla, göremen oyla. Pul tapacak, maşin alacak, çay salacak. Şu gitarist kalbinizden gönlümü alacak. Pul tapacak, maşin alacak, çay salacak. Şu demime aşkma biraz. Göremen oyla, göremen oyla. Ben sana yok. Aytgani kelsin qizim, sen ham shunday yoshlarga martabaga yetavergay Xudoyim. Sog' bo'lg'aysan, o'g'ildan bo'lsa pisir bo'lg'aysan. To'y o'rinda. Enangni tabrikla, opanglarni tabrikla. Kechanglar bilan. Enasi? Yaxshi, Mahira, sog' bo'l. Yaxshi, sog' bo'l. Rahmat.